Assalomu alaykum, efirda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan jinoyat va adolat informatsion dasturining navbatdagi soni. Ushbu ko'rsatuvimiz orqali viloyat ichki ishlar organlari tizimida ro'y berayotgan muhim voqealar hamda hududda sodir bo'lgan huquqbuzarlik va jinoyatlar to'g'risida atroflicha ma'lumot berishni maqsad qilganmiz. Bugun dasturimizda sektor rahbari aholi muammolarini o'rgandi. O'g'irlik fosh etildi. Bosqinchilik va o'g'irlik qilgan shaxslarga sud hukmi o'qildi. Mahkumlar kasb-hunarga o'qitilmoqda. Ko'rsatuvimiz orqali shu va boshqa voqealar to'g'risida atroflicha ma'lumot olishingiz mumkin. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Zomin tumanining 3-sektorida aholining ijtimoiy iqtisodiy sharoitini yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan tadbirlar bilan tanishdi. Shuningdek, boshqarma boshlig'i hududdagi 1-sonli ichki ishlar bo'limi qurilishini ko'zdan kechirdi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i general-mayor G'ayrat Qodirov dastlab Zomin tumanining 3-sektordagi Abu Rayhon Beruniy nomli mahallada yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 1000 tub mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilgan hududda bo'ldi. Ayni vaqtda mazkur bog'dagi daraxtlarni sug'orish uchun 40 metr chuqurlikdan suv chiqarish choralari ko'rilmoqda. 3-sektor rahbari Zomin tuman ichki ishlar boshqarmasi mas'ullariga ekilgan ko'chatlarni parvarishlash hamda nihollar sonini oshirish bo'yicha tavsiyalar berdi. Shundan so'ng Jizzax suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatining Zomin tumani bo'limiga qarashli Dashtobod suv uzatish inshootida bo'lindi. Abu Rayhon Beruniy, Mirzo Ulug'bek hamda Bunyodkor mahallalarini ichimlik suv bilan ta'minlovchi mazkur inshootdagi mavjud 4 ta suv uzatish qurilmasi to'liq yangilanmoqda. Shuningdek, inshoot hududida 100 metr uzunlikdagi quvurlar almashtiriladi. Bino hamda jami 1000 tonnalik sig'imga ega 2 ta havza ta'mirlanadi. 3-sektor rahbariga quruvchilar qisqa muddatlarda Dashtobod shahridagi 3 ta mahallada ichimlik suvi bilan bog'liq muammolar to'liq bartaraf etilishini bildirdilar. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Abu Rayhon Beruniy nomli mahalladagi qurilishi to'xtab qolgan istirohat bog'iga bordi. Bu yerda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarini davom ettirishda yordam so'raldi. 3-sektordagi Hamid Olimjon mahallasida esa 13.8 km uzunlikdagi 7 ta ko'chaga shag'al yotqizilmoqda. Shuningdek, qariyb 14 km masofaga ichimlik suvi quvurlari tortiladi. Hudud aholisi tomonidan qo'shimcha yo'l qurish uchun ruxsat olish hamda o'rta umumta'lim maktabi qarshisidagi yo'lda harakat xavfsizligini kuchaytirishga oid muammolar ko'tarildi. Shu kuni 3-sektor rahbari Nurafshon mahallasidagi avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shaxobchasi faoliyati bilan tanishdi. Mazkur shaxobchaning 6 nafar ustasi tomonidan 2-sonli kasb-hunar maktabining 4 nafar o'quvchisi shogirdlikka olingan. Ular maktabni tamomlaganlaridan so'ng shu yerda ish bilan ta'minlandilar. G'ayrat Qodirov ushbu tajribani ommalashtirish bo'yicha 3-sektor mas'ullariga topshiriq berdi. Muloqotlar yakunida aholi tomonidan bildirilgan muammolarni hal etish chora-tadbirlari belgilab olindi. Boshqarma boshlig'i Sofi Mozor mahalla fuqarolar yig'inda barpo etilayotgan 1-sonli ichki ishlar bo'limi binosi qurilishi bilan ham tanishdi. Imoratda bo'lim boshlig'i, surishtiruvchi, tezkor vakil, profilaktika inspektori hamda navbatchilik qismi xodimlari uchun yaratilayotgan imkoniyat va sharoitlar haqida ma'lumot berildi. Qurilish ishlarini iyul oyida yakunlash ko'zda tutilgan. 3-sektor rahbari hududni obodonlashtirish bo'yicha tavsiyalar bildirdi va bo'lim hovlisida boshlangan daraxt ekish ishlarda qatnashdi. Jizzax viloyati O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi, Ichki ishlar vazirligi, Adliya vazirligi, Respublika Oliy sudlari, Bosh prokuratura bojxona qo'mitasi mas'ullaridan tarkib topgan ishchi guruhi sud huquq masalalari bo'yicha ommaviy sayyor qabullar o'tkazmoqda. Chunonchi ishchi guruhi tarkibida bo'lgan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining o'rinbosari murojaatchilar bilan muloqotlar o'tkazdi. Ommaviy sayyor qabullarning dastlabki kunida G'allorol va Baxmal tumanida yashovchi fuqarolarning arzi hollari tinglandi. G'allorol tumanining Buloqboshi qishloq fuqarolar yig'indagi 84-sonli o'rta umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan qabullar davomida sud huquq masalalaridan tashqari ijtimoiy iqtisodiy tizimga oid murojaatlar ham eshitildi. Masalalarni joyida hal qilish maqsadida Jizzax viloyati, shuningdek G'allorol va Baxmal tumanlari hokimliklari, boshqarma, tashkilot va korxonalar rahbar va mas'ullari mazkur tadbirga jalb etildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining o'rinbosari polkovnik Yahyojon Abdulhaqovning ommaviy qabuli voyaga yetganlarga shaxsini tasdiqlovchi ID kartalar va sovg'alar topshirish bilan boshlandi. Aholi bilan muloqotlar davomida bandlikni ta'minlash, ishga tiklanish, firibgardan ko'rilgan zararni undirish, qonunbuzarga nisbatan chora ko'rish, oilaviy nizolarga barham berish kabi bir qator muammolar ko'tarildi.
O'z o'rinda ichki ishlar vazirining o'rinbosari tomonidan tegishli idoralar, xususan ichki ishlar organlarining bir qator sohaviy xizmatlari mas'ullarini biriktirish orqali masalalarni hal qilish choralari belgilandi. Xuddi shunday ommaviy qabullarda ichki ishlar organlarining probatsiya xizmatini nazorati ostida bo'lgan shaxslarning murojaati asosida sud o'tkazilib, 6 kishi shartli ravishda ozodlikka chiqarildi. Jizzax viloyatida sud huquq masalalari bo'yicha ommaviy sayyor qabullar 3 kun davom etadi. Bu davrda viloyatning barcha shahar va tumanlardagi murojaatchilarni qamrab olish rejalashtirilgan. O'tgan 2021-yilning dekabr hamda joriy yilning yanvar oylarida G'allorol tumanidagi Sayfunota, Ko'kgumbaz va Zargar qishloqlarida aholining qo'ylari yo'qoldi. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushbu o'g'irliklar fosh etildi. Hozir shu haqda. Inson zotiga aql bilan birga nafs ham ato etilgan. Toki jon tanani tark etmaguncha inson vujudida aql va nafs o'rtasida kurash boradi. Ushbu bahs tufayli inson bu dunyo sinovdan o'tadi. Aytish joiz, aql har bir narsaning foyda zararni ajratishga xizmat qiladi. Aksincha, nafs yaxshi yomon, foyda zararni farqlamaydi. Xohish, istak amalga oshsa bas. Bugun oramizda ana shu nafs qurboni bo'lganlar ham yo'q emas, afsuski. Turli bahona va vajlar bilan o'zlarini aldab, ana shu nafsini qondirish ilinjida bo'lishadi. Biz so'z yuritmoqchi bo'lganlar ham shundaylar sirasidan desak xato bo'lmaydi. 2021-yilning 23-dekabrga o'tar kechasi Sayfunota qishlog'i, shu yilning 18-yanvar kuniga o'tar kechasi Ko'kgumbaz va Zargar qishloqlarida ikkita oilaning og'ilxonasidan qo'ylar yo'qolgan. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushbu holatlar bo'yicha surishtiruv ishlari olib borildi. Ma'lum bo'lishicha, Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida istiqomat qiluvchi 4 nafar shaxslar ushbu o'g'irliklarga qo'l urishgan. Bir joydan 10 qo'z oldi, bir joydan 5 qo'y oldi, bir joydan 3 qo'y oldi. Ikkinchi joy ham qaysi joy deganini aniq bilmayman. Shu yo'ldan keldik. Yo'l ustida yaqinlari marhol bor ekan, 2:30 tushdida marhol og'zin ochdi, ichida qo'y bor ekan dedi. Yaqin yo'lga yaqinroq ekan. Buni ham opchot ko'tarib yuklashdim olam. Keyin bitta joyga bordik, 3 bor ekan, uni oldik. Yo'lga to'xtadi shopir, yaqinroq edi yo'lga o'sha joy. Bu yerdan opchotdi, 8 ketdi-da, 5 bir joydan, 3 bir joydan oldik. Keyin ketdik uyga, bozorga borib sotdik. Hech kimga bu ishni qilishni maslahat bermayman, o'zim ham juda qattiq pushaymonman. 3 bolam, xotinim ko'chada qolib ketdi, juda ham o'zim ham vijdonim qiynalyapti. Qaytib unda ishga qo'yolmayman. Kreditim bor edi, shuni to'layman deb adashdim. Dastlabki tergov harakatlarida aniqlanishicha, qonunbuzarlar o'g'irlashgan jami 18 bosh qo'y qo'zilarini bozorda sotishgan, pullarni esa o'zaro taqsimlashib, ehtiyojlari uchun sarflab yuborishgan. Olib olgan dastlabki tergov harakatlari davomida ushbu 4 nafar shaxs tomonidan G'allorol tuman Ko'kgumbaz mahalla fuqarolar yig'inida ikkita holatda o'g'irlik jinoyatini sodir etgan holatlari aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha ham dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-modda 3-chi qismi A bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari davom ettirildi. Ta'kidlash joiz, ushbu shaxslar Qashqadaryo viloyatida ham o'g'irlik sodir etganlikda gumonlanib, hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. O'g'irlikka qo'l urgan ushbu shaxslarning 2 avval ham jinoyat sodir etgani uchun jazolangan. Biroq ular bundan to'g'ri xulosa chiqarishmagan. Aks holda takror qonunni buzmagan, bugun esa oilasi, farzandlari va yaqinlari oldida boshi egilmagan bo'lar edi. Manzil koloniyalarda jazo muddatini o'tayotgan mahkumlar kasb-hunarga o'rgatilmoqda. Xususan, Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish departamenti 3-chi mintaqaviy hudud 29-son manzil koloniyasida ustoz shogird maktabining navbatdagi bitiruvchilariga sertifikat topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish departamenti 3-chi mintaqaviy hudud 29-chi manzil koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan mahkumlarni ijtimoiy foydali mehnatga jalb etish, ularga kasb sirlarini o'rgatish maqsadida o'quv kurslari tashkil etilmoqda. Ushbu kurs qatnashchilari viloyat hunarmand uyushmasi mutaxassislari tomonidan yog'och o'ymakorligi, metaldan buyumlar yasash va tikuvchilik kabi yo'nalishlarda ham nazariy ham amaliy bilim olishadi. Kursni muvaffaqiyatli tamomlagan navbatdagi 24 nafar
nafar bitiruvchilarga sertifikat topshirish tadbiri o'tkazildi. Tadbirda hunar egasi bo'lganlar ozodlikka chiqqandan keyin tadbirkorlik faoliyatlarini boshlashlari, uni rivojlantirishda mazkur sertifikatning ahamiyati tushuntirildi. Shuningdek, bugungi kunda yurtimizda kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, ularga berilayotgan imtiyoz va imkoniyatlar ma'lum qilindi. Ta'kidlash joiz, mazkur kurslar mamlakatimiz rahbarining 2019 yil 29 yanvardagi ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarni mehnat bilan bandligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori hamda Respublika Hunarmand uyushmasining 2019 yil 25 fevraldagi jazoni ijro etish tizimida ustoz-shogird maktablari faoliyatini tashkil etish tartibi to'g'risidagi nizomini tasdiqlash to'g'risidagi qo'shma qarori asosida tashkil etilgan. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rsatuv viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlandi. Viloyat hududida sodir etilayotgan qonun buzilishlar haqida ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham tanishib borishingiz mumkin. Yurtimizda hamisha tinchlik hukmron bo'lsin. Unutmang, osoyishtalikni ta'minlash ishiga barchamiz mas'ulmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.